2 sotikni nominal joy izlab yurganlarga, sizlarga zo'r variant topib qo'ydim, xudo xohlasa. O'rda полный xonalar pollangan, kirgan yeri bilan баня si теплый пол qilingan. Mana shu ko'rinishdagi hech kim yashamagan uyimiz, xudo xohlasa, 2 sotik nominal joyimiz sotib qo'yilyapti. Buning manzilini bilan uyning обзор ini videoning davomida ko'rishingiz mumkin. Mang'ish shahridan 2 sotikni nominal joy izlab yurganlarga Gunametaning oldida, ya'ni Vohimda joylashgan 2 sotikni nominal joyimizni to'liq обзор qilamiz sizlar bilan. Uyimizda hech kim yashamagan, zo'r ishlari qilingan, lekin kerakli ishlari bu kirgan yerimiz manaki remontlardan hammasi o'zi holatida turibdi. Bu yerda hech kim yashamagan. Kirgan yerimiz bilan баня miz теплый пол qilingan, eshiklari, mebellari hech qanday qarilgan, chizilgan yerlari yo'q. Zo'r holatida turibdi uyimiz. Mana shu uyimiz, xudo xohlasa, sotuvga qo'yilyapti. Hamma uch xonasidan pol qilingan, mana ko'rsangizlar bo'ladi, to'shalgan uyimiz, mana eshiklaridan chiroyli holatida turibdi. Hech qanday aybi, qirilgan, chizilgan yeri yo'q. Bu yerda yashamagan почти odam. Mana bu yog'imizda manaki ko'rsangizlar bo'ladi, pol bu yog'idan. Mana shu holatidagi, xudo xohlasa, 2 sotikli nominal joyimiz sotuvga qo'yilyapti. Ko'ngil to'rinda uyning egalari sizlar uchun, egasi uchun shuni saqlagan ekan, mana ko'rsangizlar bo'ladi. Yaxshi holatda, top toza holatida, mana shu uchundan tashqari hamma gilamlar qoladi. Mana ko'rsangizlar bo'ladi. Раковина lar, bu yoqda dush, баня lar, mana ko'rsangizlar bo'ladi, yaxshi holatda, toza holatda turgan. Yashamaganda bu yerda odam. Bu yog'imiz bo'ladigan bo'lsa, кухня si ko'rsangizlar bo'ladi. Mana shunday holatda, chiroyli holatda mana shu saqlangan 2 sotik nominal joyimiz. Bo'rimizning izida krediti bor. Kreditni davom ettirib ketaman desangizlar ham bo'ladi. Ya bo'lmasa полный to'lab olaman desangizlar bo'ladi. Orqa tarafining endi qamishini o'rib, salgina sartarosh qilib yuborish kerak. Mana shu go'zal holatidagi 2 sotik nominal joyimiz, xudo xohlasa, sotuvga qo'yilyapti. Buning narxini 205 million so'm aytamiz. Yanadan ozgina kelishadigan yeri bor. Top toza nominal joy, hech kim yashamagan nominal joy uy izlab yurganlarga mana shu videoni yuborib qo'yamiz. Mana shu holatidagi uyimiz, xudo xohlasa, batafsil ma'lumot hozir aytib o'tamiz. Mana shu 2 sotikli nominal joyimiz sotuvga qo'yilyapti. Bu 2 sotikli nominal joyni olib turib 2018 yildan beri siz uchun saqlab kelgan ekan. Xo'p, bu yerning narxini keladigan bo'lsak, narxini 205 million so'm aytib. Izinda 134 millionday krediti bor. Agar davom ettirib ketaman desangiz ham bo'ladi, ya bo'lmasa hammasini bir yopib olsangiz ham bo'ladi bu uyimizni. Kimga shunday nominal joylar kerak bo'ladigan bo'lsa, bizga murojaat qilinglar. Kanalimizdan uzoqlashmang. Kanalimizning rivoji uchun подписка ni, qo'ng'iroqchani va albatta do'stlarga ulashishni, layklarni bosishni davom eting. Bizning rivojimiz uchun o'z hissangizni qo'shganingizdan xursandmiz. Hammaga yaxshi kayfiyat, sizlar bilan Mag'rib kanali, bizni kuzatishda davom eting.